Bile ani qushni videoga olganimga politsiya kelyaptimi deyman. Akalar lichkamga ko'pchiliginglar yozdinglar, mashinangizni obzor qiling deb. Sizlar uchun mana obzor qilaman. Nariga mana Nissan Sentra, bu o'zim eski haydab yurgan mashina akalar. Bunisi esa mana yangi olingan mashina. Bir qator ishlarini ham ko'rsataman. Tashqi ko'rinishi shu holatda. Bu kojinli sumkani ham maqtab, hatto bu ham meniki emas, bu sovg'a berilgan esdalik uchun. Tak, krossovka meni eskiligiga qarab, menimcha bittada ochilmasa kerak. Nike'da bittada ochiladi, qani? Bismillah. Voy, bittada ochildi. Bu yerda hali sportsmen bolalarga o'xshab krossovkalar solib, proteinlar solib yuribman. Xo'p, ichini ko'rsataman akalar sizlarga. Yopilib bet. Ichi saloni menga juda ham yoqdi. Juda ham nejni, qiz bolani oyog'ini ushlagandek bo'lasizlar ekan, behazil aytyapman. Bir gabrashish senga. Koja silliq taku, bunaqa teshiklari bor ekan, havo o'tmasin degan. Tak, endi kech payt bilsanglar, Mercedes chiroyli vid beradi, bu svetlari bilan. Bu oyoq anaqasi qog'oz teskari bo'lib qopti. Men akkuratniy bo'laman, to'g'rilab qo'y. O'zim menga vaqti qizig'i, endi video uchun mana shu narsani qilyapman xolos. Tak, bu narsalarni tushunmayman. Amaliyat, xuypelet, balobet degan narsalarni bilmayman akalar. Mana shunaqa narsa endi monitori bor ekan yonida, passajirskiy monitori bor ekan. Tak, bu yerda bar deydimi, nima deydi, o'shunaqa narsa. Bu yerda napitkalar qo'yiladigan joy va yopil, bunaqasi yopilardi. Mana tepasi panoramniy. Kapotini ham sizlarga ochib ko'rsataman. Tak, bu odamida. Hop, voy onlayn emas. Kapot akalar. Bilar buni ochib turgan olishim kerak. Mana akalar holat. Ichki holat. Hali ichiga kerakli narsalarni joylamadim, endi hozir joylayman. Birinchi bu kashali o'zbekchasiga, Rossiyaga borib kelgan o'zbeklar uchun barsetka yoki gramotni gapiradiganlar uchun partmani. Buni ichkariga joylaymiz. Didik. Ikkinchisi, meni internet olamiga olib kirishga majbur qilgan meni qadrli iPhone 13im. 45 ming yildan keyin mana shu telefonimni saqlab yuraman. Dedet. Uchinchisi, men uchun qadrli bo'lib qolgan Eiffel atiri. 2 yildan beri ishlataman. Buni sekin qo'yamiz endi. Qani qilib beraylik. Aynan ketdi. To'rtinchisi, tinnaq oladigan akalar. 99% odam ishxonaga borgandan keyin tinnaqini olsa kerak, mashinada o'tirib olib. Bu mashina meniki emas, o'zi egasi ichini tozalab olar, o'zi meni ishim yo'q, ishim bitdi, uzbeyman, yog'ini o'zi biladi xullas. Rahmat. 1-2 kunda tonirovka urdirib oraman akalar, menimcha ancha video ochilib qolsa kerak.